Assalomu alaykum. BBC O'zbek xizmati barnomasi huzuringizda jahon va mintaqa yangiliklari bilan Gulsevar Zamon. Qatar yig'inida kimlar ishtirok etadi? Afg'oniston yarashuv kengashi va Taliban muzokarachilar ro'yxatini e'lon qilishdi. Issiqxonalarda ayollar uchun ish o'rinlari. Afg'oniston yaqin yillar 1000 dan ortiq issiqxona barpo etgan. Ochlik bilan mamlakatda amniyat o'rnatish mumkinmi? Libiyalik o'smir qudratdagilarni tinchlikka undash uchun haftada bir kun ochlik e'lon qildi. Afg'oniston yarashuv kengashi Qatar yig'ini ishtirokchilari ro'yxatini chiqargan. 19-21 aprel kunlariga rejalangan muzokaralarda 40 ayol dohil 150 kishi qatnashishi aytilmoqda. Ular orasida Afg'on hukumati rasmiylari ham bor. Taliban ham o'z tarafidan 25 kishi qatnashishini bildirgan. Fozil Ahmad Yolg'uz tafsilotlar bilan. Qatar yig'iniga sanoqli kunlar qolar ekan ham Taliban va ham hukumat Qatardagi tinchlik bo'yicha tayyorgarliklar tezlashtirilganini xabar bermoqda. Hukumatdagi manbaga ko'ra, bir necha kun davom etgan jiddiy bahslar ortidan yarashuv kengashi 150 kishini Qatar yig'inida ishtirok etishi uchun tanlagan. Ularning ro'yxati oshkor qilinmagan, lekin ma'lumotlarga ko'ra ishtirok etadiganlar orasida ayollar, viloyat hokimlari, vazirlar hamda bir qator siyosiy rahbarlar bor. Toliblar ham afg'onlar aro yig'in uchun tayyorgarlik ko'rilayotgani va 25 nafar ular tomonidan ishtirok etishini ma'lum qilgan. Ularning Qatardagi siyosiy daftari vakillari ham muzokara qiluvchi hay'at tarkibiga kiritilgan. Toliblarning aytishicha, usulga mos Afg'oniston hay'ati ro'yxati Duhaga safar qilishlaridan avval ularga yuborilishi kerak. Bu yig'in Qatar poytaxti Duhada 4 kundan so'ng boshlanib, 3 kun davom etishi rejalangan. Bundan oldin Taliban guruhi afg'onlar aro bo'lib o'tajak yig'inda hech kim Afg'oniston hukumatidan namoyandalik qilmasligi va hay'at ichidagi davlat rasmiylari o'z shaxsiy fikrlarini bayon etadi deb aytgandi. Hozirga qadar yig'in ajondasi ma'lum qilinmagan, lekin yarashuv kengashi Taliban bilan uchrashuvda ayrim mavzularda bas bo'lmasliklarini ta'kidlagan. Jumladan Afg'oniston islomi nizomini saqlab qolish, saylovlarni bo'lib o'tishi va asosiy qonunni saqlashdir. Kengashga ko'ra asosiy qonunga o'zgarilishi faqat qonuniy yo'llar bilan mumkin. Bu kengash a'zolari faqat Afg'oniston jamhur raisi tomonidan tayinlangan, biroq toliblar o'z bayonotlarida Afg'oniston hukumati bilan uchrashmasligini yana bir bor ta'kidlagan. BBC xabar nigori Fozil Ahmad edi. Siz Londondan BBC yangiliklarini tomosha qilmoqdasiz. Kunning boshqa xabarlari. O'tgan tun Hirot viloyatida yana kuchli selobalar yuz bergan. Adraskan tumanida 2 inson hayotdan ko'z yumgani xabar qilindi. Suv toshqinlari bo'yicha qator shoh yo'llar, jumladan Hirot va Eron o'rtasidagi qatnov ham to'xtab qolgan. O'nlab mardum uy-joyini tashlab chiqishga majbur bo'lgan. Tabiiy ofatlarga qarshi kurash idorasi bu insonlarga zaruriy yordamlar yetkazishni boshlagan. Sudan poytaxti Xartumdagi Urdu qarorgoh tashqarisida norozilik namoyishi davom etmoqda. Avvalroq harbiylar namoyishni tarqatishga urinishgandi. Namoyishchilar harbiy bo'lmagan boshqaruvni talab qilishmoqda. Shuningdek, ular o'tgan hafta Urdu qudratdan ag'dargan jamhur rais Umar al-Bashardan qolgan tuzumni butunlay parchalashni istadilar. Malayziya sobiq bosh vaziri Najib Razak 2 kundirki Kuala Lumpur Oliy mahkamasiga olib kelingan. Unga qarshi idoriy fasod ayblovlari yuzasidan mahkama ishi bo'lib o'tmoqda. Najib Razak mamlakat iqtisodini ko'tarish uchun kiritilgan sarmoyalarni o'zlashtirganlikda ayblanadi. Uning o'zi ayblovlarni rad etgan. Yaqin yillar Afg'oniston shimoli-sharqiy viloyatlarida 1000 dan ortiq issiqxona tashkil qilingan. Mazkur loyiha ayollar kichik biznesini rag'batlantirish uchun boshlangandi. Mahalliy rasmiylarning BBC'ga aytishlaricha, hozir issiqxonalarda 5000 dan ortiq ayol ish bilan ta'minlangan. Lavhani tomosha qiling. Nurbibi ancha muddatdan beri bu yerda ishlaydi. Afg'oniston ziroat va chorvachilik vazirligi tomonidan sabzavot yetishtirish borasida ta'lim berilganidan so'ng Nurbibining hayoti mutlaq o'zgargan. Hozir u yaxshi daromad qo'lga kiritadi. Bodram kishtkardim do'xilish.
Hozir bodarang va nushpiyoz ekdim. Shu bilan birga sabzavotni qanday yetishtirish va ekishni yaxshi o'rganib oldim. Hosildan ham o'zim foydalanaman va ham sotuvga olib chiqaman. Afg'oniston Ziroat vazirligi 5 yil davomida shimol-sharqiy viloyatlarda kamida 1000 issiqxona ijod etgan. Bundan asosiy maqsad ishsiz ayollarga ish zaminasini yaratish bo'lgan. Ayollarni sabzavot yetishtirish sohasida qobiliyatlarini oshirish uchun mahalliy xodimlar ham ishtirok etmoqda. Ular har oyda ayollar bilan gaplashib, qiyinchiliklarini o'rganib, zarurat bo'lganda ularga seminar ham o'tkazadilar. Taxor viloyatining ziroat va bog'dorlik idorasining mahalliy xodimi Halima xonim. Biz ikki faslda ayollarga tuxum, ya'ni urug' tarqatamiz. Hamda issiqxonasi bo'lgan ayollarni har oyda yig'ib, treningdan o'tkazamiz. Afg'oniston Ziroat va chorvachilik vazirligining aytishicha, 20 viloyatda kamida 6000 issiqxona ijod etilgan va minglab ayol ish bilan ta'minlangan. Endi BBC'da sport yangiliklari. Golf o'yinchisi Tiger Woods sportga qaytishini katta g'alaba bilan nishonladi. U avgustada 5-chi marta masterlik maqomini yutib oldi. 43 yoshli sportchi 15 marta yirik qahramonlik o'yinlari g'olibidir. Yaqin yillar u 4 marta jarrohlik amaliyotini boshidan kechirgan va uning kelajakdagi faoliyatiga shubha uyg'ongandi. Tiger Woodsning o'zi so'nggi g'alabasi golfdagi eng katta muvaffaqiyati ekanini aytgan. Liverpool Chelsea'ni mag'lub etishi ortidan Oliy Lig ro'yxati tepasida qolmoqda. O'yinning ikkinchi bosqichida Sadio Mane va Muhammad Salah kiritgan gollar g'alabani ta'minladi. Hamda Manchester City'ning jadval birinchiligiga da'vosi puchga chiqardi. Avvalroq Manchester City Crystal Palace'ni 3-1 hisobida mag'lub qilgandi. Libiyalik o'smir mamlakatda tinchlik o'rnatilishi talabi bilan haftada bir kun ochlik e'lon qilgan. Libiya ichki urushlar yoqasida turibdi. 15 yoshli Sajida Sharif esa o'z amali bilan qudratdagilarni tinchlikka undamoqchi. Lavhani tomosha qiling. Libiyalik o'smir qiz tinchlik uchun kurashni ochlik yo'li bilan olib borishga qaror qildi. Mening ismim Sajida Sharif. 15 yoshdaman. Libiya poytaxti Tripolida yashayman. Dastlab bir o'zim ochlik e'lon qildim. Keyin menga boshqalar ham ergashdilar. Bu hafta taxminimga ko'ra 20 kishi shu yo'lda bir kun ochlik e'lon qildik. Xalifa Haftarga sodiq kuchlar Tripoli tomon yurishlarini boshlagandan beri shahar atrofida kuchli janglar ro'y bergan. Ko'plab yoshlar meni qo'lladilar. Biz hammamiz tinchlik istaymiz degan umiddaman. Biz buni hammaga ko'rsatmoqchimiz. Qurolli qo'mondonlarga, qudratdagilarga biz bu holatni qabul qilmaymiz deb aytmoqchimiz. Agarda hayot osuda bo'lib, odatiy ketayotganida, men o'zimga o'xshagan tengdoshlarim qatorida oliygohga imtihonlar uchun tayyorgarlik ko'rayotgan, kasb-hunar o'rganayotgan bo'lardim. Preparing themselves for university, for college, investing in their skills. Libiyada bundan 8 yil avval Muammar Qaddafi qudratdan ag'darilgandan beri noqarorliklar davom etmoqda. I've been told a lot to grow up and menga hamisha katta qiz bo'l, kattalarga o'xshab ish tut deb o'rgatishdi. Ammo kattalar mamlakatga urush olib keldilar. Begunoh insonlar qurbon bo'lishmoqda. Mening Libiyadagi kattalarga aytar so'zim shu. Kattalarga o'xshab ish tutinglar va muammolarni tinch yo'lda hal qilinglar. BBC yangiliklari bilan ijtimoiy tarmoqlarda ham tanisha olasiz. Facebookda BBC O'zbek Afg'oniston sahifasiga o'z bo'ling. BBC yangiliklari bugun ana shulardan iborat edi. Kelgusi barnomamizga qadar xayr, omon bo'ling, oqshomingiz xayrli o'tsin.